O'rtoq ikkita qarmoq oldi, baliq qilib yuboraymizmi? Og'ayni, qanaqa balu? Pul tashlayli, borayli, baliq olayli, pishirib yeyli, qiynalmayli. Bo'ldi, bo'ldi, o'zing qiynama, bo'ldi, qiynalib ketding, ey. G'arbga sayohat. Ali, Ali! Baliq tutgani boraylik. Qalmoq yasaymizmi? Nari qarab tur, ishtonim kiyib olay. Ado, ha, Xonsaroy Bahor loyihasida yangi uy olaylik. Hamma otgan ekanmi? Yo bo'lmasa ham bitta divan olaylik, yerda yotib yezdirib ketdi yo'qda. O'g'lim bechara. Ambulatoriyaga admin bo'lgisi keladi-da. Ro'zamanda. Ochib olay. Admin emas, direktor qilaman o'g'lim. Ada, 100 ming berib turing. Nevarasi tegini qo'llab qo'yapti-da, pampers yetkazib bo'lmayapti. Bo'ldi, yechib tashlar uni, ye u ham napas olsin. Kim atir sepdi deb bunday napas olsin. E qo'shni bola ko'p suv o'ynama, kiyib qo'yasan. Yashamayli ekanda. Ketibsizmi? Choy iching. Assalomu alaykum dada. Yaxshimisiz? Va alaykum salom bacham. Rahmat. Zo'r. Bachang manga o'xshaydi, aqlli. Ha, o'zingiz. Qoshing yeyapsan? Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Assalomu alaykum. Va alaykum. As. Bu nima endi? Bu degani salom, o'zlari to'g'ri o degani dadasi. Ey! Salom qani? Mana salom. E? Bu qanaqa salom? Bu yangi salom kartada. TBC Uz ilovasi orqali pul o'tkazishlar mutlaqo foizsiz. TBC bank hamkorlaridan foydalansangiz sizga 5% keshbek beriladi va to'plangan keshbeklar har oyning 10-sanasigacha hisobingizga qo'shib beriladi. Va yana har oy hisobingizda qolgan summadan yillik 12% mukofot beriladi. Bankomatlardan pul yechganda komissiya olinadi, lekin har oyning 10-sanasigacha olingan komissiyalar qaytarib beriladi. Bu degani bankomatdan pul yechish sizga tekinga tushadi. Balki bu foydali salomdir, a? Ha, kelishdik. Yedi. Nimani kuchidimi yo bacha? Dada uylantirasizmi yo'qmi? Normallik qiz topsang uylantiraman-da. Uylantirmasangiz man nimam kesaman, o'g'lingizdan ayrilasiz keyin. Yedi. Nimani kesasan? Chakalak tomirimni kesam. Bacham sen o'zingni bosib ol. Och qolgan kuchukka o'xshab unaqa yopishma. Tushundingmi? Qaytib ko'rmagin. Uylanib o'zini ham vaqti bor. O'zi hamsoyangina aravachani olib kelib kirpich toshimiz. Hamsoya? Ha! E, kelin yaxshimisiz, tinchmisiz? Qo'rman kelin. U nimalar shishibdimi? Tushunmadim. Nima tushibdi? Nima boku, nima boku? Nimaga o'laman do'st? Hozir chopaman, nimalar yuriysan? Nimami? Tilingga. Nima tushar ekan? Ana uxlaganda shishadi-ku. Ko'z, ko'z. Ha, ko'z desang bo'lmaymi? Tuzga aytsang bo'ladi shuni. Nimaga kelanting? G'altaga kelantik, kirpich tosh o'tirgandik. Qanchada ketirasan? Bir soatda olib kelamiz. Hayda. Bu yoz kirpich toshimiz bor. To'g'rimi? Manga qarag'an, buqang sotilolmish deb eshitdim. Ha, sotilyapti. Buqang manga sot, Qancha berasan? 3 million beraman. 3 millioni buqam nimasini beraman? E, nimasi? Tappisini. Ha, shu, ana shu. Hay, odamlardan eshitdim, sotilyapti arzon deb aytdilar. Qaysi odam aytdi arzon deb? Ana xususidan eshitdim. Hussi? Hussi ham nimam yebdi, sen ham nimam yebsan, haymi? Buqa sotilmaydi, yur ketdik.